Bilas mı yaşına? Bugünkü kelayotgan mehmonlarimiz bilan samimiy, juda ham ajoyib suhbat bo'lyapti, to'g'risi. Barcha gaplaringizga qo'shilaman Shahboz. Shubhasiz, mana shunday samimiy, dilkash suhbatdoshlardan birini biz hozir qarshi olamiz. Agar tomoshabinlarimiz kim ekan bu mehmon deb o'ylanayotgan bo'lsa, aytishim mumkin, iste'dodli ijodkor, boshlovchi, xonanda, aktyor, xullas serqirra ijodkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Samandar Hamroqulovni biz qarshi olamiz. Marhamat. Sozandalar zor ekan lekin, qoyil. Sozandalar yaxshi. Siz uchun maxsus chaqirtirilgan. Ha, rahmat lekin. Bekinib chalisharkanda orqada ko'rinmasdan. To'g'ri. Yaxshi keldingiz. Rahmat. Yashna, sizni ham ko'rganimiz xursand. Yana bir bor sizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandman, Samandar aka. Buni qarang, bugun Omon-omon studiyasida sizni qarshi olar ekanmiz. Haqiqatan ham Shahboz aytgandek, siz bilan birga pozitiv kayfiyat kirib keldi. Rahmat. Menimcha hayotda ham xuddi shunday xushchaqchaq inson bo'lsangiz kerak. Albatta, imkon qadar harakat qilaman doim hayotni yorqin tarafida yurishga. Chunki endi yaxshi kayfiyat, yaxshi energiya, yaxshi energiyani o'ziga tortadi-da doim. Doim yaxshi kayfiyatda bo'lishga harakat qilamiz va pozitivniy bo'lib yurishga harakat qilamiz, negativdan qochishga harakat qilaman. Samandar aka, mana yuqorida sizni tanishtirar ekanmiz, hayron bo'lib qoldik-da o'zimiz ham. Ham xonandasiz, ham aktyorsiz, ham boshlovchi, xullas serqirra ijodkorsiz. Biz bilmagan tomonlaringiz ham bo'lsa kerak menimcha. Endi san'at institutida baribir bizni serqirra ijodkor bo'lishga o'rgatishgan. Eng muhimi asosiysi aktyorman. Eng muhimi aktyorman, dramatik aktyorman. Drama kino aktyorlik fakultetini bitirganmiz va bizga ustozlarimiz o'rgatishganki, aktyor serqirra bo'la olish kerak. Uni yulduzni qirrasi ko'p bo'lgandan keyin vaqti kelib yulduz darajasiga chiqasiz, lekin qirrangiz ko'p bo'lish kerak. Xonandachilik, aktyorlik, boshlovchilik, raqs, qo'shiq ayta olish, hammasi, kaskadyorlik, ot minish, suzish, har qanaqa rolni berilsa uddasidan chiqa olish kerak deb o'rgatishgan. O'shaning uchun bilmadim, hali o'zim bilmagan qirralarim ham ko'p bo'lsa kerak, endi o'rganamiz. Inson baribir o'zini o'rganaverish kerak-da, o'zini izlanaverish kerak deb o'ylayman. Qalbingizga eng yaqini qaysi biri mana shu yuqorida sanab o'tganlaringizdan? Eng birinchisi insongarchilik, inson bo'lish eng muhimi. Qalbimga eng yaqinligi yaxshi inson bo'lish, u qaysi kasb bo'lishidan qat'iy nazar. Va hammasini o'sha samimiy inson nuqtai nazardan yondoshishga harakat qilaman har bir yo'nalishiga. Xonandalikda ham qo'shiq aytishmi, samimiy o'sha xuddi aktyor obrazini kiyimi singari o'ziga kiyib olgani singari qo'shiqdagi xarakterni ham va u yerdagi holatni ham o'zimga singdirishga harakat qilaman. Rolda ham xuddi shunaqa, boshlovchilikda ham va hokazo boshqasida. Samimiylik birinchi o'rinda. Birinchi o'rinda samimiylik inson. Samandar aka, adashmasam, sevgi fazosi taronangiz bu sizni ilk ijod mahsulotingiz, to'g'rimi? Ijodimdagi albomimdagi birinchi albomimdagi 5-chi qo'shig'im bu. Birinchi omad keltirgan qo'shig'im aynan sevgi fazosi. Mana shu qo'shiqni muallifi, aynan she'r muallifi bu Valijon Shamshiyevga tegishli ekan, to'g'rimi? Shunday, to'g'ri. Hamkorlik qanaqa bo'lgan o'sha paytlarni bir esga olsak? She'rni yozilishi, hozir yuqorida gaplashganimizda o'zingiz aytdingizki, sahna ortida hali ko'rsatuv boshlanishdan avval 97-yilda dunyoga kelganman dedingiz. Siz dunyoga kelmagan ekansiz, demak bu Valijon Shamshiyev bu she'rni yozgan paytlarda. Valijon akam talabalik paytlarida yozganlar buni. O'sha oshiq bo'lgan paytlarda, birinchi muhabbat ko'ngillariga tushgan paytda, cho'qqilagan paytda. Seni sevdim deb nomlanardi bu she'r. Bu she'r aylanib kelib, biz misol uchun 95-96 yillarda institutga o'qishga kirgan bo'lsak, o'sha paytda men bilan birga bitta patokda musiqali drama fakultetida Ali Niyozimbetov o'qirdi. Ali bilan kursdosh bo'lganmiz. Valijon akam ko'p institutga kelardi. Oliygohni bitirib ketgan bo'lsalar ham, lekin kelib talabalardan hol-ahvol so'rab, talabalar bilan gaplashib, kulishib, boshqa qilib haligi institutni doimiy ilhom aurasi bor-ku, haligi fayzli ilhom aurasi, fayzli aurasini yo'qotishni xohlamasdi. Valijon akam doim kelib turardi. Institutda shunaqa edi-da, chunki hamma yonib ishlardi. U paytda Ostrovskiy nomidagi, keyinchalik Ma'noni Uyg'ur nomida bo'ldi. Bu san'at va rassomchilik instituti. Biz rassomlardan ilhom olamiz. Rassomlar bizdan ilhomlanadi. Mana shunaqa. Xullas, olov aylanaveradi. Sirkulyatsiya bo'lib bir-birimizdan. O'sha paytda kelib yurardilar Valijon akam yana baribir. Shunda o'tirib gaplashib, Alini, Aliga mana shu she'rlari yoqib qolganda, Alini gitarada qo'shiq aytishi yoqib, ularga she'r berganlar, Ali unga kuy bastalagan. Shunday qilib ashula yaraldi.
sevgi fazası u ham aylanıp kelib sizga nasib qildi. Menga nasib qildi. Mendan avvalan bir ikkita uchta odam ijro qilishdi va shularni video kliplar olishgan, boshqa qilishgan, lekin nasibasi menga bo'lgan ekan deb bilmadim. Meni ijroyimda qanaqadir bu talqinimda yaxshiroq ommalashib ketib qoldi. Samandar aka, o'zimga qiziqarli bo'lgan savolni bermoqchiman sizga. Hozir o'sha O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat instituti o'qiyman. Sizlarning paytingizda bu oliygohda qanaqadir ijod qaynagan. Hozir ko'proq o'sha nazariy bilimga e'tibor qaratilganmi, maxsus fanlar? Mana shu damlarni bir eslasak, sizlarda qanaqa bo'lgan o'sha ijod qaynagan deyshadi. Hozirga qadar ustozlarimiz o'sha damlarni eslashadi. Ha, endi u paytda nima desa bo'ladi, o'sha eski institutni, o'sha original birinchi Ostrovskiy nomidagi institutda eng oxirgi talabalardan deyarli biz bo'ldik. Bizdan keyin ozgina vaqt o'tib, 4-5 yil oralig'ida institut buzilib ketdi. Men hattoki bir aylanib mashinamda o'sha mahalla tomonga o'tib qoladim, Germanlapatinga. Hozirgi paytda Yunus Rajabiy ko'chasi deb nomlanadi. Kirsam institut yo'q, tek kislab tashlashgandi, ustiga gullar ekib. Mashinani chetga olindi, menga yomon ta'sir qildi bu narsa bor-ku. Yig'ladim haligi joyda turibdi. Qanday qilib olib tashlash muzey qilib qo'ysa ham bo'lardi-ku, yo'q, qop tashlashgandi. Endi buzib tashlagan, endi shunaqa lozim bo'lganda, ha, yomon ta'sir qildi menga. Chunki u yerda bizni aqlimiz o'sdi. U yerda biz do'st bilan, yaxshi bilan yomonning farqini ajratdik biz u yerda. Yotoqxonada bitta oila bo'lib yashardik hammamiz. Butun kurs agar och qolsak hammamiz barobar och qolardik. Yaxshi bo'lsa hammamizga yaxshi bo'lardi. Har xil achchiq chuchuklarini hayotni birga ko'rishar, mushlashib, urushib, boshqa qilib o'rtoq bo'lib aka-uka bo'lganmizda biz ijodiy kechalar. Ijodiy kechalar. Biz hattoki aytaylik, misol uchun endi qo'pol bo'lsa ham misol keltira olamanki, tashqarida bolalar bir-ikki yilligi sigaret chekadigan bolalar bor edi o'sha paytda. Rektor o'tib ketayotgan paytlarda rektor odamga chektir deganda eshitib qolib kelib, nima? Deb kelganlarda, nima deding deganlarda rektor odamga chektir. Nima degani bu dedilar. Dedilar, domla ming bor uzr, qofiya kelib qoldi shunaqa hozir. She'r shunchalik ijod bu, shunchaki qofiya kelib qoladi, shuni yozib etibordim hozir dedi. İcat qilganın yaxşı. Faqat rektorni qo'shmay ijod qilgan. Bo'ptimi? Ha, bo'ladi bunda. Yaxşı. Bu o'tib ketardilar-da, Omonlar Rizayev o'sha paytda rektor edilar, eslaymanda. Tushunardilar. Tushunardilar-da ijodkori. Bolalar aytaylik, Jo'rabek, misol uchun, qo'shiqchi Jo'rabekni juda ham ko'pchilik biladi. Boshqalardan umuman ajralib turish xohlardi-da u ham. O'ngcha oyog'ini chapga, chap oyog'ini o'ngga kiyib kelardik, tufriklarni. Lekin bo'lmasa bir kuni sochlarini qirdirib oldirib, qoshlarigacha qirib kelganda, yo'q. Archilgan tuxumga o'xshab yaltirab kelganda Jo'ra. Domla ko'rib, "Sen qayerda o'qiysan?" dedi. Studentskiyni ko'rsatchi dedi. Mana domla zachyotkani ko'rsatsa, men bu yerdan tushish kerak bo'lgan rasmga butun bo'yiga tushganda, yalang'och badaniga kurjunli kurtka kiyib, og'zida papiros bilan momentlari zanjirlar, jinsi shimda va unaqa qo'lini sigaret bilan suratga tushgan. Domla ko'rib, "Kallang qurg'ursani, sen qaysi kursda o'qiysan sen?" dedi. Domla, "Men rejissor Kukulinda o'qiyman." "A bu zachyotkani rasmo qilibsan-ku?" dedi. Normal rasmga tushsang bo'lmaydi, bilmasmiding qanaqa rasmga tushish. Domla, bilaman. Domlajon, men boshqalarga o'xshash xohlamayman. Mana shunaqa dunyoyim bor, domla, iltimos, to'g'ri tushuning. Mayli, bunaqa oddiy rasm qilishim mumkin, faqat men uni keyin yotadi-da, qattadir yotadi. Men uni keyin ishlatmayman o'zacha o'tgani. Bitta senga mumkin deb ruxsat berganlar shunda domla. Domla talabani tushunardi, lekin talaba ham ayta olish kerak-da bu yerda misol uchun o'zini mamlakatsa, yo'q, ichingizdagi haqiqat nima? Ichingiz nima deyapti? Shuni aytish kerak-da ko'ngildagini. Biz ayta olardik domlaga shu narsalarni. Va domlalarimiz ham tushunishadi. Hozirgi paytda men san'at institutida o'qish pedagogika tomonlama qay darajada ekanligini bilmayman, lekin bilamanki, bizni ham o'qitgan ustozlar, biz o'sha ustozlarda ham o'qiganmiz va u ustozlar hozir ham dars berishyapti. Garchi juda ham kamchilik qolgan ulardan. Umrlari uzoq bo'lsin ilohim hammalarini. Lekin ijodda iloji boricha erkinlik va talabani o'zini ichki madaniyati bo'lsa, men o'ylaymanki, hammasi joyida bo'laveradi. To'g'ri. Samandar aka, bilamizki, 21-chi asrni kirib kelish payti sizni ijodingiz juda ham gullab yashnagan paytlar edi. Aytaylik, Chayangul filmidagi obrazingiz yoki bo'lmasam Tarona Records tomonidan sizni yil yangiligi sifatida kashf etilishingiz yoki o'sha ko'pchilik yoshlarni eng sevimli filmiga aylangan, yana eslaymiz, Muhabbat sinovlaridagi obrazlaringiz sizga ancha-muncha mashhurlikni olib kelgan. Bularga erishishingizda endi nima deb o'ylaysiz? Iqtidor ko'proq kerak bo'ldimi yoki mehnatmi yoki sizni qo'llab-quvvatlovchi insonlarning ko'pligimi? Omad nima desa, omad bu harakatni, tayyorgarlikni natijasi. Inson omad kelishi uchun tayyor ham bo'lish kerak-da, o'zi harakat ham qilish kerak. Va iqtidorli bo'lishni o'zi haqiqatan kamlik qiladi.
İnsan qanchalik iqtidorli bo'lmasin, men iqtidorliman deb yotib o'rganib bilan ishi bitmaydi hech qachon. U harakat bo'lish kerak. Osha bo'rini ham oyog'i boqadi degandek, inson harakatda bo'lish kerak doim. Harakat qilsa, ana o'shanda unga hamma narsa keladi. Men endi biz o'sha paytda men juda ham katta-katta orzular qilishni yaxshi ko'rardim, hozir ham yaxshi ko'raman va hech qachon orzuga chek qo'ymayman. Talabalik paytimda Gollivudga ketaman, men Gollivudda o'qiyman degan niyatlarim bo'lgan. Xohlardim misol uchun. Kursdoshlarimiz men institut bitirganimdan keyin borib magistraturani Angliyada o'qiyman, Londonda o'qiyman. Men Angliyada yashayman dedi bolalar. 15 yil bo'ldi mana uje Angliyada yashaydi ikkita kursdoshimiz. Bittasi musfilmda ishlaydi, yana bittasi misol uchun Asadilla misol uchun Hamza teatrida hozir zam direktor vazifasida. Bahrom Usmonov misol Abror Hidoyatov teatrida. Bizga orzularimizni katta-katta qo'yishni o'rgatishgan va hech qachon orzuda chegaralamanglar dedilar ustozimiz bizni. Ijodkor odam hech narsada chegaralash kerak emas o'zini. Endi oq bilan qorani tanib olgandan keyin nimadan chegaralash kerakligini inson o'zi yaxshi biladi albatta. Lekin maqsadni niyat qilgan paytda odam harakatni katta-katta qilib qilaverish kerak. Rustam akam Sadiyev o'sha talabalik paytlarimizda bizni institutga kelib, u paytda estradasi xonandasi Manzurada prodyuser bo'lib ishlardilar va Davr studiyasida ko'p konsertlarni suratga, video kliplar suratga olardilar, solni konsertlarni suratga olardilar. Video kliplarini davomiyligi sifatida Yulduz Usmonovaga klip oladigan bo'ldilar-da, kelib klipda rol o'ynataman dedilar-da, aktyorlarni tanlab, meni tanlab oldilar. Meni Elmira Pam, Elmira Rahimjonova, ular endi o'zbek kinodan va Dilshod Kattabekov kichkina tabibni o'ynagan payt edi, endi yosh payti hali. Uchalamizni klipga oldilar, Uchqun Tillayevni oldilar keyin Yulduz Usmonovaning kliplarida. Yulduz Usmonovaning Muhabbatjon Muhabbat degan qo'shig'iga, yurk etamiz Muhabbat degan qo'shig'iga video klip olamiz dedilar-da. Ssenariyni yozib, yurt Yulduzpani uyga olib boraman, seni tanishtiraman Yulduz Usmonova bilan dedilar. Men aytdim, bu baxt-ku. Xursand bo'lib ketdim deb bordim. Ko'rsatuvdilar, Yulduzpa o'qidilar-da, Rustam, buni kino qilib qo'yibsiz-ku buni ssenariysini, klipni. Siz buni kino qilib oling dedilar. Yo, opa, men klip, men kino olmaganman hech qachon men. Endi bu klip olib nima qilib, men sizga klipga yozib keluvdim buni. Rustam, qachongacha klip olib yurasiz? Kino ham olish kerak-ku, harakat qiling deyildi va Muhabbatjon klipiga ishlangan film muhabbat sinovlari bo'lib kino bo'lib ketdi. Adabiyotda muhabbatdim, muhabbatjon degan so'z yo'q degan nima deydi? Fikrlar bildirildi. Fikrlar bildirildi va nomini muhabbat sinovlari qilib o'zgartirishga majbur bo'ldi. Shundan keyin muhabbat sinovlari filmi kelib chiqdi. Qo'shiqda ham, ijodda ham, kinoda ham, boshqasida ham hammasida azbaroy shu yaxshi niyat, to'sqinlik bo'lmaydi deb niyat bilan harakat qilaverganmiz. Bo'lyapti xudoga shukr. Ishonchda baribir insonda ishonch birinchi o'rinda bo'lish kerak. Siz bir narsani xohladingizmi? Chin yurakdan xohladingizmi? U nafaqat san'at sohasidagi odam. U xoh biznes coaching bo'lsin, trener bo'lsin, kosmonavt bo'lsin, olim bo'lsin, yadroviy ilm bo'yicha nimadir o'ylab topadigan. Qat'iy nazar. Bir fikr keldimi sizga? Shuni xohladingizmi? Chin yurakdan xohladingizmi? Tamam. Siz uchun eng muhimi shuni hal bo'lishi qiziqmi? Ikkilamchi, o'xshamay qolsa-chi degan narsani yashdan chiqarish kerak. Bo'ldi, o'sha biring yonish kerak shu bilan. Samandariga juda ham mazmunli suhbat bo'lmoqda, lekin xuddi shu o'rinda yurtdoshlarimiz kutayotgan bir sahifa ham bor. Bu Baxtli oila deya nomlanadi va bu yerda mana shu tomoshabinlarimiz o'z oilalari bilan birga tushgan suratlarni bizga yo'llashadi. Keling, shu sahifani birgalikda tomosha qilamiz-da, keyin dasturimizni davom ettirsak. Yaxshi, marhamat. Muhabbat sinovlari filmida bir nechta ijodkorlar birgalikda hamkorlikda ishlashgan. Masalan, siz, Nilufar Usmonova, Diyorbek Mahkamov, Manzura, Aliniyoz Metov. Mana shu jamoa hali ham do'stona munosabatlarni saqlab qolganmi? Hali ham ko'rishib turasizlarmi? Albatta, albatta. Do'stona munosabatlarimiz bor hammamiz. Ma'mur Xolmedov. Endi xudo rahmat qilsin, Shuhrat Nuraliyev o'tib ketdi. Lekin do'stona munosabatimiz hali ham bor. Hali ham bir qanaqadir bir tadbirlarda, konsertlarda yo bir kimidir yaxshi kunida, yaxshi to'ylarida va hokazo kunlarda uchrashib turamiz, ko'rishib turamiz. Eslab turasizlar o'sha damlarni, syomka jarayonlarini. Shu o'rinda yana bitta savol tug'iladi. Sizning partneringiz Ruxshona obrazini gavdalantirgan aktrisa bugungi kunda qayerda, nimalar bilan band, xabaringiz bormi? Ko'pchilikka menimcha qiziq bo'lsa kerak bu. Ruxshona hayotdagi ismi Lobar Polvonova. Lobarxon oilali bo'lib turmushga chiqib farzandli bo'lganlar. Va deyarli hozir nima sohada shug'ullanayotgan. O'zi haqiqatan ham hayotda ham dizayner u qiz. Oxirgi marta ko'rganimda adashmasam shu Alisher Navoiy opera teatridagi opera teatriga kostyumlar tikayotgandi. Adashmasam shunaqa dizaynlarni qilayotgan edi.
yürüptü o'zini oilasi bilan. Endi anchadan beri hech qanaqa ma'lumotga ega emasmiz. Shu nimadir konsertga nimadir suratga olishimiz kerak edi. Shunga kostyum olish uchun opera teatriga borganimizda ko'rib qoldik biz. Xabar bilan. O'sha yerda tasodifan suhbatlashib qoldim. Deyarli film suratga olingandan beri ko'rganim yo'q edi. 18 yil. Mana 2021 yil bo'ladigan bo'lsa, 2003 yil, 18 yil bo'pti, demak. 18 yıldan beri hali ko'rmagan edim, o'sha kuni ko'rib qoldim keyin. Keling, suhbatimiz shunchaki o'tmasin, bir shartimiz bor, birga bajaramiz, bo'ladimi? Ma'qul. Yashni hakamlik qiladilar. Demak, bizda mana salfetkalar bor. Bu ochilmagan, aziz yurtdoshlar, ochilmagan. Bu bittasi sizga bo'ladi va bittasi menda. Demak, salfetkani oxiriga qadar olishimiz kerak. Kim birinchi bo'lib bo'lsa, o'sha ishtirokchi g'olib bo'ladi. Olib tashlaymiz. Shuncha oxirgacha olib tashlash kerak degan salfetkani. Bitta deyapsizmi yoki bitta-bittadan olinadi? Bitta-bittadan olib tashlaymiz. Shunaqa deng, aniqlik kiritib. Bitta-bittadan olib tashlaymiz. Oxiri kim tugatsa, kim birinchi bo'lib yakunlasa, o'sha ishtirokchi g'olib bo'ladi. Studiyangiz hamma yog'i archa bayram bo'lib ketadi. Mayli. Bizda hozir yordam kerak. Keling, uni ham menga bera qoling. Yordam jamoat. Xo'sh, boshladikmi? 1 2 3 Samandar aka ancha tajribali ekanlar. Qaray, shaqoq yozib qo'yapsiz meni. Ko'ramiz. Ular da tugadi, shaqoq. Meni tugadi. Yo'q, hali tugamadi bu. Ya, hali. Demak, menda tugadi. Siz bitadan menimcha hammasini chiqarib yubordingiz. Yo'q, yo'q. Men o'limga tushganini qarab turibman. Tushganini oldim. Balajiz, gap yo'q. Bo'ldi. Bo'ldi, mana hali bor, hali bor. Endi o'zingiz yig'ishtirib oling, mana qamat qilishyapman. Ishlasangiz bo'ladi. Hali berman, ha. Buni qo'yib o'ynamagandim, lekin qiziq bo'ldi. Do'sting g'alaba qozondi deymiz, hech kimni xafa qilmasdan va mana shu olqishlarni har ikkalangizga ham. Rahmat, sog'ingiz. Ikkita yerga tushmaganim o'zimga esdalik qilib qo'yaman. Ishlasangiz mana shuni qutisi bilan sovg'a qilaman. Yo'q, qutisi emas, rahmat. Rahmat.